Namangan viloyat hokimi Shavkat Abdurazzoqov Just tumanidagi madaniyat saroyida bo'lib o'tgan mahallalardagi yoshlar yetakchilari bilan uchrashuvga Just to'pisini kiyib keldi. Tadbirdan avval mazkur madaniyat saroyida tadbirkor va hunarmandlarning mahsulotlari yarmarkasi bo'lib o'tgan. Yarmarkada Just to'plari korxonasi rahbari Nurxon Boboyeva tomonidan tashkil etilgan ko'rgazma ham namoyish etildi. Nurxon opa yarmarkani ko'zdan kechirayotgan viloyat hokimiga do'ppi kiygazib qo'ydi. Shunday qilaman degan niyatim bor edi. U kishiga binoydek yarashdi. Yechmasdan to'g'ri tadbirga kiyib kirib ketdi. Birozdan keyin yordamchilar kelib, boshqa do'ppilarni ham bering, ishtirokchilarga tarqatamiz dedi. Bir pasta ko'rgazmaga olib kelingan 50 ta chus do'ppisi qo'lma-qo'l bo'lib ketdi, deydi Boboyeva.